Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah. Ayolga kaçan geçe mahrını bir iş kerek dipti. Ayolga mahrını bir işlik ayol talep kıyken peyitte yok bulan. Ayol kaçan talep kısa mahrı verilen. Bu hatta ki ayol ulgen takdirde hem mahrı sakıt bu meydim. Ayol da ortadan koyan insanlarga verilen. Hatta ki ayol talep bugün takdirde hem mahrı sakıt bu meydim. Hatto ki ayol talo bo'lsa ham mahr soqit bo'lmaydi. Agarchi ayol bilan yashamagan bo'lsa ham mahrni belgilaganmi? Mahrni yarmini beradi. Ya'ni bir inson masalan bir xotinga uylandi. Shundan keyin ular birga bo'lmadi ham hattoki. Mahrni belgilagandi. Masalan 1000 dollar dedi. Shundan keyin talo bo'ldi. Tamam, yashamagan hali birga bo'lmagan bo'lsa ham yarim mahrni qaytarib beradi. Yani yarım mahrını veren. Eğer onda ayol bilen birge bugün bu sefer talak olsa hemen mahrını veren. Eğer ayol gibi ilengen bu sefer talak olsa ve onlar hala birge bulmagen bu sefer ve mahrını hem bilgilemegen bu sefer ana oğlan kıpayette muta'a veren. Muta'a degeni şu ayolda bir kuzunu kuvunat edigen deme halese veren. Mahrda aynan bir qismini berish shart emas. Agarda uylangandan keyin ayol bilan birga bo'lib turib, keyin taloq bo'lgan bo'lsa, mana bunda yuqorida aytganimizdek, mahrda hammasini beradi. Agarda mahrni belgilamagan bo'lsa, ya'ni mahrni belgilab qanchaligini aytmasdan turib, uylangan, shundan keyin bu talo bo'lgan bo'lsa va bu talo bo'lganda ular birga bo'lgan bo'lsa mahri misl beradi. Mahri misl nima degani? Shu ayolga o'xshagan ayollarga beriladigan mahr beradi. Masalan, shu ayolga o'xshagan ayollar qo'ni-qo'shni ayollari qancha mahr olyapti? Ana shuncha mahr beradi. Ya'ni shu il qatori mahr beradi. Mana bular daqiq masalalar. Har birini diqqat bilan tushunib olish kerak buni. Har birida alohida hukm o'rganyapti, o'zgaryapti. Takror eshitib, mana bu narsani tushunib olish kerak. Qisqasi savoldagi nuqtaga qaytadigan bo'lsak, ajralish bilan mahrni berish tayin bo'ladi. Tamom, ajraldim, endi berish kerak. Lekin ajralmagan bo'lsa, mahrni ayol talab qilgan paytda beriladi. Ayolning haqqi. Xuddiki bu qarzga o'xshaydi. Qachon talab qilsa, ana shunaqa paytda beradi. Yoki qachon berishni va'da qilgan bo'lsa, o'sha paytda beradi. Unda erkak kechiktirsa, xuddiki mana qarzni kechiktirgan va'dabozlik bo'ladi. Va gapirib va'dasida turmagan insondek bo'ladi. Vallohu a'lam.